Ey, og'a yech. Og'a yech anoni yech og'ajon. Yech. Любой, Yechgin любой, jo'ra. Любой so'ragan, любой qizingni sikkaman. Sizga qo'taq turyapti o'g'li qo'taq bilasizki. Quvala, quvalab yurib sikaman. Daybatla qilyapman biz sizga. Ha? TikTokdami? Kim u derski bu? Nima stoyka turyaptimi qiz bola orqasida? Buning baland Zafar og'a, ey Sardor og'a. Chala. Charchagan. Yech Aza. Aza yech og'a, yech onasiga, yech onasiga anon, yech qo'toq egasiga, yech onasiniga. Bugun kayf solamiz bugun. Men boraman hozir moshinda qizni Tamam. Taqmaganman. Men moshinda qizdiraman, boraman. Bugun onasi erta bilangacha sikishamiz bori. Mashina Erta bilan. Yo'q, jinnimisan, moshinda emas. Gasinsaga olib ketaman men seni. Erta bilangacha sikishamiz bori. O'z ko'cha kunduz jala miyaga Normal tepib. turadimi naxuy? Normal turadimi? Hop, men senga ko'rsataman, to'xtab tur. Hozir necha Maniga santimetr? telefon. Og'a, Telefon necha qayerga qo'ysam bo'ladi? santimetr? Endi uyalmasdan aytavering endi. Yo'q, men uyaladigan bola emasman. Hozir 1 minut ko'rsataman. Telefonni anovisini to'g'rilab olay, lampasini. Burbonga keling, uyingiz yonidaman, billat. Chiqish ko'chaga Bilib chiqish o'tirib- billat bularga qiyin. Yo'q, hozir boraman, 1 minut. Sabr, shas. Ikki tomni, birov bilib, birov bilmay qolish kerak. Ishtir, ishtir, bosh qo'y. Qo'yishamiz naxuy. Bugun onasiga kallani kallaga qo'yamiz. Sikishamiz onasiga. Qo'tta o'tirsa Miyang bo'ldi chaqilib ketdi. naxuy. Onasi qo'toq bizda tursin-da jalab, biz qishloqni bolasimiz jalab. Pizdes. Kichkinalar ham bor atak. Kichkinalar ularni yo'qotamiz, ular zarni qilamiz. Bo'lmaydi kichkinalar. Xalaqit qiladi ular bizga. Hozir. Ha, o'zim og'aynim u. Lishni gap yo'q bu Nima yerda. u Ne derski bo'lyapti? Jasur. Moshinni qizdiryapman men, moshinni qizdiryapman. Bor u. Ha, turolmayapman. Tuzatib qo'ying. Sigim kelyapti. Sigishga olib boradigan odam yo'q. Og'a, Aza, Qanaqa odam? Aza. Siz? Olib Aza. bo'ladi. Aza, hozir. onasiga yech. Yutaylik, Ustingdan yechda jo'ra. yutaylik. Ustingdan yechda og'ajon, ustingdan yechda onasiga ona choponni yech buvisini amigasiga. O'takansizlar. Choponni yech. O'tdilar. Choponni yechda Aza, choponni yech. Qo'yib turing. Yo'q, buni tashlab bo'lmaydi. Bu bolani hurmati bor. Bering. Bu bolani hurmati bor. Jasur sikishamizmi? Da onasiga terrorni aytyapman. Og'a, kim bu bola jala buncha tiqiladi bu? Nima buncha jala? Voy, to'xtang. Nima sikishasiz? Tez-tez chiqing ko'chaga billat. Hayol om turganda jalab. Siz shunday o'tiribsiz. Bering. Yo'q, yo'q. Yo'q, Orqa o'g'lar buni izidan bitta bola sikaman deb yuribdimi deyman deb qo'ymayim. Ishtonni yechib Ha, ishtonni yechyaptimi? Ko'rasizlar. Og'a onasiga telefon. Da, siy onasiga telefonni uzoqroq qo'yib siy onasini sizga hech uzoq onlayn bo'lsa ham omingni ko'raylik uzoqdan bo'lsa ham. Bitta ko'raylik qani onasiga, martga mart onasiga, davay. Omim Qog'oz bormi jalab? Davay onasiga. Yech onasiga sherda onasiga nima bo'lsa. Musofirda yurgan og'alar bir mazza qilsin ey. Duo qiladi. Davay yech. Telefonni uzoqroq qo'y. Musofirda yurganlar duo qilsin bir. O o otangga rahmat. O o o krasiva. Otangga rahmat, gap yo'q. Qara telefonni uzoqroq qo'y. Telefonni uzoqroq qo'y. Telefon. Telefonni uzoqroq qo'y. O o mana. Vij mana u telefon. Voy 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 otangga rahmat. Otangga rahmat. Bori, mana men shunaqa qizlar hurmat qilaman. Konkret jala bular mujikda jalab ey. O'zbek videochilarning ichida eng mujigi sensan. Eng mujigi sensan. Eng mujigi sensan bori, man san pizdes hurmat qilaman bori. Qara. Hozir bir ish qilamiz. Davay, Bitta ish. tez tez ko'chaga chiqinglar, billah. Qara, hozir bir ish qilamiz, qara. Qara. Qara, bitta ish qilamiz ikkovimiz. Qara, telefonni uzoqroq qo'yda. Telefonda buni deyapti, Jaska figurasi yo'q deyapti. Buni figurasi o'g'illar zo'r. Buni figurasini o'toq deyapti, buni figurasi zo'r o'g'illar. Bitta figurani ko'rsatdi, jalab ishonmayapti bu dinozavrni bolasi. Yech onasini sizga, yech ey jo'ra. E buvisini ham egasiga, yech onasini emsin, yech. Yech onasini emsin og'a, yech. Aza yech jo'ra. Yechda onasiga ishonmayapti, ko't tikiri jalab. Ishonmayapti menga omigasiga. Qolib ketdi ozgina. To'xta, yechda telefonni uzoqroq qo'ydi, hozir sen bilan ikkovimiz hozir sen bilan chichib ol, yaxshilab chich, ko'tingda po'qing qolib ketmasin. Voy jalab. Pishib marta oling, sasib ketmasin. Da, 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 tursiqqa yopishib qolmasin. Ey jalab, aritdan po'qingni ko'rsatda bir. Chichganim yo'q jalab. Bilan kursi. Ya og'alar shu profildaman. Endi shu profilda bo'laman. Topamayapman billah. Telefonni uzoqroqqa qo'yda bir jo'ra. Telefonni uzoqroqqa qo'yda onasini sizga. Telefon uzoqroq qo'yda. Uni buni Telefon uzoqroq. Og'ayni, tez-tez chiqmasak bo'lmaydi. Служба поддержки. Срочно. Aza boraman, Aza men mana aytdim-ku, gapimga javob boraman. Men shunda uyimdan borib bir 500 metr nariroqda turibsan, 500 metr uzoqda turibsan. O, yech ey! Aza yechda uni ustingdani yechda, ustingdani yech jo'ra, yech. Yechda og'a, bitta yechda. Seni yech onasiga, yech. O otangga rahmat. Voy onasini endi voy. Otang voy voy otangga rahmat. Otangga rahmat. Musofirda yurgan og'alar duo qiladi seni. Musofirda yurgan og'alar azani bir duo qilib qo'yinglar. Onangni ham yechda bir. Ana kurtkangni ham nima edi? Musofirda yurganlar duo qiladi. Musofirdalar duosi o'tadi. Musofirda yurgan og'alar yo'q, aza. Javob ber. Aza, og'a yeshit, yeshit jo'ra. Musofirda yurgan og'alarning duosi o'tadi. Musofirda yurganlar bir duo qilib qo'yinglar, azani bir yaxshi qiz. Men hurmat qilaman buni. Krasiva. Figuronga lekin gap yo'q. Уважение. Figuronga gap yo'q lekin. Уважаю. Figuronga gap yo'q. Братан. Aka, siz ko'p narsadan quruq qolib ketdingiz, aka. E, shot, что за хуйня shot bor-u? Nima bu shot? Shot nechi pul bo'lgan o'zim to'lab boraman. Shu telefon qilaman xo'jayiniga, nechi pul bo'lgan o'zim berib ketaman. Yo'q, mana bu shotda aytyapman, TikTok shotini aytyapman, rahmat. Do'stim. Jo'rajon. Og'a, onasiga bugun keldi. Anu, bugun kalla. Tez-tez chiq, Jasur. Bugun kalla, yo, rostdan boraman. Rostdan boraman, bugun kallani. Kallani kallaga qo'yamiz onasiga. Tez-tez tez-tez keldi. O'zi ham borib 3 oy zaldan chiqqanim yo'q jalab. 3 oy hech kim sikishganim yo'q. 3 oydan beri. 3 oydan beri borib, seni men bugun borib tepalikka olib chiqaman. Давай tez. Og'a. Ana yechdi ana ona. Nima edi ismi? Ana ustingdani yechdi. O bitta ustingdani yech onasini sizga nima bo'lsa bo'lsin. O yech, voh, bilaman mana qomat. Mana onasi sizga o'g'lim, mana qomat. Voy voy voy, otangga rahmat. Otangga rahmat. Otam yo'q naqsi. Layla tashlab ketgan billah. Eng qizig'i tashmaganman, Jasur, eng qizig'i billah. Ana. Billah, pizdes. Turib bir aylandi, jigarlar mendan 500 metr uzoqda, Toshkentda, mendan 500 metr uzoqda bu. 500 metr. Voy billah, onasini sen pizdes bor, aza pizdes. Rahmin kelsin. Jasur, o'rtoq. Jo'ra. Enamar. Sen borib mana bunaqa bir. Omga rahmin kelsin. Sen ishongan bunaqa qizlar, ey, bunaqa qizlardan o'lsang o'liging pesh seni. 18, 19 yashar qizlardan o'lsang o'liging pesh. Опыт, Пиздец. Нахуй, пиздец, опыт degan. Да. Oh, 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 onasi ko'tarib buni, ha, og'alar rakam qo'yib bilasizki. Ana qiz, o'g'lim mana. Lekin bora bilan Aleksandr turdi jalab. Voy, voy, voy. Voy, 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 voy. Ko'zni yumamiz o'g'lim. Ko'r millat. Nima bu? Yo, gazeta zakaz qilyapman men. Bitta gul kimda bor? Bitta gul tashlaylik. Oy, gazeta zakaz qilyapmiz. Gazetaga boramiz prямо, хорошо? Давай, давай. Allo, Ha. nima bo'ldi? Alo, nima bo'ldi, aka? Hal bo'ldimi? Hal bo'ldimi? Bo'ldimi? Hal bo'ldimi? Hozir boramiz, Aza degan o'rtog'im bilan boraman. Hal bo'ldimi? Yo'q, ichmagan, ichmagan, aka, ichmagan. Tamom, Allo, tamom. qattasiz? Xo'p. Aza, Qatta og'a, shu yerda? eshit. Через 5 минут я уже здесь, keyin Ha, пиздец. Burbondami? Yana meni chopayapsanmi? Burbondami? Meni chopayapsanmi sen? Meni chopayapsanmi, ey Aza? Tez tez to'xta. Olim og'a, zo'rmisiz? Ey, meni chopayapsanmi? A? Чё там, братан? Meni chopayapsanmi? Men Hamma gazingizda layk gaplashdim bilan. Братан, давай. Meni chopayapsanmi, og'a? Men gazingizda gaplashdim deyapman. Meni chopayapsanmi? Yo'q, nima topaman, voy. E, kimga anaqa qilyapsan? Qani? Voy, voy, voy. Bitta bunday qildi, bitta. Dodashga o'xshatdi bir, moni hoji aka dedi. Hoji aka. Блядь. Hoji aka. U Hoji aka. Bitta hoji aka qani, og'a? Voy, voy, voy. Jasur ulgurmadi ko'rib. Ulgurdim, ulgurdim, ulgurdim. Jasur kichkinani ko'rmadi. Ulgurdim. Bu narsani ulgurdim. Onasini emsin. Yashash kerak. Yashash kerak. Onasini emsin. Bir marta kelamiz hayotga. Da, qo'yonga o'xshab o'lib qolamiz, pitirda bo'lamiz, qo'yonga o'xshab pitirda To'g'rimi, bo'lib qolamiz. Jasur? Da, o'rtoq, san pastsan bilasanmi? To'g'rimi? Siktirasanmi? Siktirmaysanmi? Da. E, похуй emas. Qo'yaman. Kimga кому какая разница? Da, sikkanda Bahor Abdulloh Qohir onasi. Разница. Qo'toq. U gapiradigan Omingni qo'yib qo'y. odamlar o'zini hayoti пиздец ami chiqib yotibdi. Omingni qo'yib qo'y onasiga. Qara, men 5 minut oldingda bo'laman, 5 minutda, хорошо? Shalaplat, shapillatib qo'yaman, u shapillatib, shalaplatib Давай, jonim. qo'yaman, u. Bo'pti, asalim 5 minut oldingda bo'laman. Xo'pmi? 5 minut. Через 5 minut я уже здесь, keyin пиздец. Kutib Tamom, o'tiraman mana bu bo'pti. yerda. Gap, gap, Хорошо, a? хорошо. Bo'pti, давай. Tamom. Kayfiyat buvisini amiga kirib ketgan. Kayfiyat buvisini amiga kirib ketgan. Unga bu yerga kelib aqlim yo'q menda. O'zi profillar blok bo'lib, blok bo'lib, просто bu kayfiyatni ko'tardim men. Kayfiyatni ko'tardim. Onasiga o'zi profillar enasini omiga kirib ketgan. Shunga asabim buzilib, o'zi boshqa bilan urushaman deb edim, bu chiqib qoldi. Borasizmi, men qo'tog'imni musulxonadan topib olganman yo'q, jalab sizga. Do'ch kelgan teshikka tiqib berib jalab. Men qo'tog'im jalab sizga. Bu onasizga men tilla bersam bu qo'tog'imni jalab sizga men o'bal qilmayman. Qo'tog'im musulxonadan topib olganman yo'q, jalab sizga. Kal bo'lsam ham jalab sizga. Men ham ko'nglim nozik jalab. Ya похуй onasizga, просто kayfiyat ko'tardi hammasini omigasiga. O'zi hamma sikilib ketdi boru. Birovi jalab arzon moneta bor deb sizga odamlar aldaydi. Birovi jalab unday deb birovini aldaydi. Birovi jalab bir-birini kedat qiladi. Просто men kayfiyatni ko'tardim onasizga. Kayfiyatni ko'tardim jalab sizga. Kayf qillaringmi yo'qmi? Kayf qillaringmi? 5 minut bo'lsa ham birovni yuziga tabassum berdimmi? Maza qillaringmi? Tamom. Endi O'zi boshqa bilan urushaman deb edim, bilasizmi Otay bobo? Boshqa bilan urushaman deb edim. Bular kelib qoldi. Boshqa bilan urushaman deb edim, bu kelib qoldi. Borib men ataydan qilmadim borib buni. Ataydan izdan. Bu Просто men boshqa profil ochyapman, blok qilyapti, boshqa profil ochyapman, blok qilyapti. Shunga bir kayfiyat ko'tardim. Amsan deydi, rahmat. Menga monetka olib bering. Urushamiz o'g'li, bitta yarimta ko't kirlari bo'lsa urushamiz.